Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev maktab ta'limini isloh qilish borasidagi vazifalar ijrosi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Mamlakatimiz taraqqiyotiga doir maqsadlarni muvaffaqiyatli amalga oshirish, kelajakka qaratilgan rejalarning hayotiyligini ta'minlash birinchi navbatda bilimli, tafakkur dunyosi keng kadrlarga bog'liq. Bunda avvalo maktab ta'limiga katta e'tibor talab etiladi. Ma'lumki, prezidentimizning joriy yil 11 maydagi farmoni bilan 2022-2026 yillarda xalq ta'limini rivojlantirish bo'yicha milliy dastur tasdiqlandi. Shundan kelib chiqqan holda maktab ta'limi poydevorini mustahkamlash, umuman ta'lim tarbiya muhitini isloh qilishga qaratilgan sa'y-harakatlar olib borilyapti. Bu yil ham minglab o'g'il-qizlar ilm dargohlarini bitirmoqda. Jamiyat hayotining turli sohalarida o'z o'rnini topishlari uchun ularni to'g'ri yo'naltirish alohida e'tiborga olingan va bu borada zarur choralar ko'riladi. Qayd etish lozimki, davlatimiz rahbari tomonidan xalq ta'limi tizimida barcha yondashuvlarni tubdan qayta ko'rib chiqish, ta'lim sifatini mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berilgan edi. Yig'ilishda prezidentimiz shu borada bajarilgan ishlar tahlili va oldinda turgan muhim maqsadlarga to'xtalib o'tdi. Mana 5 yillik dastur qabul qildik. Har bir rayon, shahar bo'yicha yo'l xaritasi qabul qilindi. Endi sertifikatlash nima bo'ladi? Muallimni obro'yini ko'tarish, muallimni tizimga bo'lgan munosabatni o'zgartirish bo'yicha nimalar qilamiz degan savol meni qiynaydi. Yangi avlod darsliklari va metodikani qanday o'zgartiramiz? Avloniy bobomiz nomidagi ilmiy tadqiqot institutimiz har bir hududdagi pedagogika institutlari bilan hamohang nafas olish kerak. Mana Toshkent universitetini sizlarning vazirlaringizga o'tkazdik. Qanday qilib bu salohiyatdan to'g'ri foydalanamiz? Eng katta masala maktabda, maktabdan keyin nima bo'ladi bolalar? Bir paytlar yaxshi tajribalar bo'ladi. Kim kutubxonaga boradi, kim sportga boradi, kim teatrga boradi, kim musiqa bilan o'ynaydi, kim rassomchilik chizadi. Barkamon avlod maktablarini faollashtirish. Barkamon avlod degan masalaga rayonani mudirlari, rayon hokimlari, shahar hokimlari hali kirishgan yo'q. Birinchi sinfga ma'naviyat nima bo'lishi kerak? 5-yil sinfga nima bo'lishi kerak? Qaysi kitobda o'qish kerak? Qaysi she'rni bilish kerak? Qaysi muzikani bilish kerak? Va 11-chi sinfgacha ma'naviyat bo'yicha kitoblar chiqarishimiz kerak. Maktab bu ma'naviyat ostonasi bo'lish deganda mana shuni inobatga olamanda bitta ma'naviyatchi emas, hamma maktabni har bir o'qituvchisi o'zi ma'naviyatchi bo'lishi kerak. Har bittasi ma'rifatchi bo'lishi kerak. Xalq ta'lim vazirligini o'zgartirish degan savolga hammamiz javob topishimiz kerak. Mana shu jamiyatimizda muhit o'zgarish kerak deb inson omiliga ta'sir qiladigan kuch bu faqat manfaat, manfaat, moddiy manfaat. Ana shu manfaatni biz joyiga qo'yolsak, biz kutgan natija bo'ladi. Muallim agar rozi bo'lib yashasa, jamiyat rozi bo'ladi. Bolasi rozi bo'ladi, otasi rozi bo'ladi, bobosi rozi bo'ladi. 2022-2026 yillarda xalq ta'limini rivojlantirish bo'yicha tasdiqlangan milliy dasturda ilg'or xorijiy tajriba asosida ta'lim sifatini oshirish, o'qituvchilik kasbining nufuzini yuksaltirish, inklyuziv ta'limni rivojlantirish, o'quvchilarni kasbga yo'naltirish, infratuzilmani yaxshilash, sohani raqamlashtirish kabi 6 asosiy yo'nalish belgilangan. Bu yo'nalishlarning har biri o'nlab aniq vazifalardan iborat. Shuningdek, ushbu milliy dasturni amalga oshirishga qaratilgan prezident qaroriga muvofiq har bir tuman va shahar bo'yicha yo'l xaritalari ishlab chiqilgan. Yig'ilishda xalq ta'limi vaziri shu borada boshlangan ishlar va kelgusi o'quv yiliga mo'ljallangan rejalar to'g'risida hisobot berdi. Avvalo yangi milliy dasturni ta'lim jarayoniga joriy etish masalalari ko'rib chiqildi. Xususan bu yil 3-chi, 6-chi, 7-chi va 10-chi sinflar uchun 2023-2024 yillarda 4-chi, 5-chi, 8-chi, 9-chi va 11-chi sinflar uchun darsliklar, mashq daftarlari hamda o'quv qo'llanmalari yaratilishi belgilangan. Davlatimiz rahbari buning uchun xorijiy ekspertlar va tadqiqotchilardan iborat ishchi guruhni shakllantirib, darsliklarni sifatli tayyorlash zarurligini ta'kidladi. Milliy dasturda o'qituvchilarning jamiyatdagi nufuzini oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratilgan. Bu yuksak bilim va mahoratli zamonaviy kadrlar tayyorlashni taqozo etadi. Shu maqsadda Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universiteti hamda uning huzuridagi ta'lim va ilmiy tashkilotlar Xalq ta'limi vazirligi tasarrufiga o'tkazildi. Yig'ilishda pedagogik ta'limni transformatsiya qilish, universitetga qabulni takomillashtirish, ilmiy salohiyatni oshirish va o'qishni amaliyot bilan bog'lash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Pedagoglarning kasbiy mahoratini oshirish va ularni yangi metodikaga o'rgatish muhimligi ta'kidlandi. Kelgusi o'quv yilidan boshlab kimyo, biologiya, fizika va matematika o'qituvchilari uchun kasbiy sertifikatlash tizimi yo'lga qo'yilishi belgilandi. Maktabdan tashqari ta'limni rivojlantirish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Barkamol avlod maktablari faoliyati va infratuzilmasini yaxshilash bo'yicha 5 yillik dastur ishlab chiqish, ularda STEAM yo'nalishi bo'yicha to'garaklar tashkil etish vazifasi qo'yildi. Yig'ilish davomida topshiriqlarni sarhisob qilish bilan birga keyingi rejalarimizni ham biz o'zimizga belgilab
aldık. Prezidentimiz bugün halk ta'limi tizimi nimaga keldi ve qaysi yo'nalish bo'yicha harakat qilish kerak. Shu yo'nalishda keng baquvvat poydevorni qurishimiz kerak degan bir iborani ishlatdilar. Joriy yilning 11-may kuni hurmatli prezidentimiz tomonidan halk ta'limi tizimini isloh qilish va rivojlantirish borasida 5 yillik milliy dastur bo'yicha farmon imzolandi. Va farmon bilan birgalikda aynan shu yillar mobaynida xalq ta'limini yanada isloq qilish va rivojlantirish borasida prezidentimizning qarorlari ham imzolandi. Mana shu farmon va qarorni ijrosini ta'minlashimizni biz o'zimizga yo'l xarita qilib olganmiz. 6 yo'nalishni bizga belgilab berdilar hurmatli prezidentimiz. Shu 6 yo'nalish bo'yicha 40 ta vazifa belgilangan. Birinchi navbatda ustozlarimizni, o'qituvchilarimizni nufuzini, mavqeini oshirish. Shu bilan birga turmush sharoitini ham oshirish. Bundan tashqari ustozlarimiz uchun uzluksiz kasbiy ta'lim platformasini yaratganmiz. Farmonda eng asosiy yo'nalishlardan bittasi maktablarimizda yangi o'quv yili qachon, demak yangi avlod darsliklarini yaratish. Ya'ni biz bu yilga o'zimiz uchun belgilab qo'yganmiz, bu 3-chi, 6-chi, 7-chi va 10-chi sinflar uchun yangi avlod darsliklarini yaratib va uni chop etib 1 sentyabrdan boshlab maktablarimizga yetkazish bu bizning asosiy vazifalarimizdan bittasi. Ustoz o'qituvchilarimiz yangi metodika asosida yangi darsliklarni bolalarimizga, farzandlarimizga ta'limini berishiga to'g'ri keladi. Ya'ni maktab bitirgandan keyin 11-chi sinf o'quvchisi demak, ijtimoiy hayotga, katta hayotga chiqib ketyaptimi? Demak, u shu hayotga ko'nikma hosil qilib chiqib ketish kerak. O'sha ko'nikmani biz maktablarda joriy qilamiz. Farmon va qaror bilan Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universiteti bu xalq ta'lim vazirligi tasarrufiga o'tdi. Hozir Toshkent davlat pedagogik universiteti bir katta transformatsiya jarayonidan o'tishiga to'g'ri keladi. Ya'ni eng o'sha yetuk pedagoglarni yetishtirib chiqishni demak o'zimizga rejalashtirib qo'ydik. Chekka hududlarimizdagi maktablarda rahbarlik qilish uchun maktab direktorlarini ham o'sha aynan shu fondan tayinlashni biz o'zimizga rejalashtirib qo'ydik va albatta bu o'sha chekka hududga borgan, oltin fondga kirgan o'qituvchi, ustoz va direktorlarimizni shunga mos va xos demak ustamalari ham prezidentimiz Xalq ta'lim vazirligiga ajratib berayotgan qo'shimcha vazir jamg'armasi hisobidan demak rag'batlantirish ham ko'zda tutiladi. 11 mayda ham hurmatli prezidentimizni qabul qilgan farmon va qarorlarga asosan sohaga o'zini fidoyi hissasini qo'shib kelayotgan malakali pedagog kadrlarni rag'batlantirish uchun yana 300 milliard mablag' ajratilib, vazir jamg'armasini tashkil etish topshiriq berilgan edi. Bugungi kunda umuman o'qituvchilarni qanday qilib yanada rag'batlantirish, yanada o'z ustida ishlashda undashni bo'yicha topshiriqlar berildi. Shuningdek, o'sha farmondan kelib chiqib, bosqichma-bosqich har bir fan bo'yicha sertifikatsiya qilib, buning uchun 20% va keyinchalik o'sha xalqaro akkreditatsiya o'tgandan keyin 50% ustamalar belgilanishi bo'yicha topshiriqlar berildi. Prezidentimiz yig'ilish davomida o'quv yil boshlangunga qadar har bir maktab kesimida qilinishi kerak bo'lgan ishlar va ularning aniq mas'ullari egalari bilan topshiriqlarni berdilar. Shuningdek, joriy yil yakuniga qadar ham har bir qilinishimiz kerak bo'lgan ishlar dasturini belgilab bizga berdilar. Prezidentimiz maktabdagi ta'lim sifati o'qituvchining ta'lim sifatidan oshib ketmaydi. Va o'qituvchi maktabdagi faoliyatdan qoniqish uchun u maktabning rahbari kerakli darajada menejerlik qobiliyatiga ega bo'lish kerak degan masalani ko'tardi. Bu yerda ikkita katta masala bor. Bu birinchisi pedagog kadrlarni kasbiy mahoratini baholash, ikkinchisi maktab direktorlarini sertifikatlash masalasi. Xabaringiz bor, milliy dastur qabul qilingan, prezident farmoni, qarori imzolandi. Ana shu milliy dasturda aniq vazifalar belgilandi. Ya'ni yangi o'quv yilidan boshlab maktab direktorlariga tayinlanadigan yangi nomzodlar endilikda maxsus menejerlikka tayyorlov kurslaridan o'qib, undan so'ng yakuni bo'yicha maxsus imtihondan o'tishlari kerak bo'ladi va ijobiy baho olganlar o'sha maxsus sertifikatga ega bo'ladi. Faqatgina sertifikatga ega bo'lgan nomzodlargina endilikda bundan buyon maktab direktori lavozimiga tayinlash tajribasi amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Mana shu masalaga tayyorgarlik ishi qanday ketyapti degan savolga bugungi yig'ilish davomida hurmatli prezidentimizga biz hisobot berdik. Bundan tashqari hududlarimizda malaka oshirish markazlarimiz bo'lar edi. Prezidentimiz topshiriqlariga ko'ra ushbu markazlarimiz endi milliy ta'lim markazlari sifatida qayta tashkil qilinyapti-da, o'qituvchilar va pedagoglarga ilg'or metodik ko'mak beruvchi milliy ta'lim markaziga aylanyapti. Mana shu markazlarimiz negizida biz metodik ko'mak bo'limlarini
tashkil qilyapmiz. Mana shu bo'limlarga eng malakali va ilg'or metodistlarimizni qayta ishga olib, ular yordamida endilikda yangi avlod darsliklari ishlab chiqilyapti. Xorijliklar kelib metodika o'rgatishyapti. Mana shu narsani tajribani endi joylarda maktabbay yondashuv asosida ishlarni tashkil qilishadi. Milliy ta'lim markazlariga metodistlarga ko'makchi bo'lib, xorijdan ham mutaxassislarni jalb qilmoqchimiz. Janubiy Koreya bilan hamkorlikda STEM fanlari yo'nalishida 14 ta hududga bittadan STEM fani mutaxassislari jalb qilinadi va shu bilan bir qatorda har bir hududga ikkitadan xorijlik mutaxassislarni maslahatchi sifatida jalb qilish ham ko'zda tutilyapti. Bugun maktablarimizda ma'naviy ma'rifiy sohalarimizda ayrim oqsoqliklar bor. Albatta ma'naviyat yaxshi bo'lsa, yuksalsa, ma'naviyatda ham, maktabda ham nurli maskanga aylanadi. Shuning uchun prezidentimiz alohida topshiriq berib aytdilarki, 1-sinfdan boshlab 11-sinfgacha o'quvchilarimizga bir ma'naviy ma'rifiy yo'nalishlarda bir metodika ishlab bersalaring. Mana shu topshiriqni berdilar. O'zbekiston zaminida urf-odatlarimiz bor. Ota-bobolarimiz tomonidan yozib qoldirgan meroslar bor. Mana shu meroslardan foydalangan holda albatta o'zimizni ma'naviyatimizni yuksaltirishimiz lozimligi haqida vazifalarini aytib o'tdilar. Bundan tashqari aytdilarki, hamkor vazirliklar, mahalla hamda nuroniylarni qo'llab-quvvatlash, mana yoshlar agentligi, boshqa tegishli vazirlik idoralari bilan birga ota-onalar uchun ham bir yo'riqnoma ishlab chiqilsa, mana yangi o'quv yiliga qadar hozirgina aytdilarki, mana shu topshiriqlarni albatta ijrosini 25 avgustda yangi o'quv yili boshlanishidan oldin mana shu masalalarga yana bir marotaba ko'rishib, o'zimizni rejalarimizni bir tahlil qilib olamiz degan maqsadda bizga topshiriqlarni berdilar.